Oilaviy shirinlik yaxshi ko'radiganlar, yaqinroq kelinglar. Ko'rjik Marketdan yangilik. Bizda endi trendga aylangan Choco Napoleon bor. Uydagilarni xursand qilaman deb endi oshxonada vaqtingizni ko'p o'tkazishingiz shart emas shirinlik tayyorlash uchun. Telefoningizni olasiz, Ko'rjik Marketni topasiz, unga kirib, xohlagan, istalgan turdagi shirinliklaringizni заказ qilasiz. Ko'rjik Marketdan istalgan turdagi shirinliklaringizni pishgan xamirlari, корж lari, kremlarini заказ qilsangiz bo'ladi. Bizdan esa tayyor mahsulot, sizdan esa yasatib dasturxonga qo'yib, yaqinlaringiz bilan birgalikda mazza qilib iste'mol qilish. Kremini xohishga ko'ra o'zingiz tayyorlasangiz ham bo'ladi, bizdan tayyor krem sotib olsangiz ham bo'ladi. Biz o'zbeklarda keldi-ketdi mehmondorchilik ko'p bo'lgani uchun Ko'rshik Market kelinlarga, qizlarga yengillik bo'lishi uchun yarim tayyor, ya'ni shunaqa pishgan pishiriqlarni ishlab chiqarishda davom etmoqda. Bizlardan uzoqlashmang, yangiliklar hali oldinda. Ko'rshik Market bilan mehmon kutish hamda mehmonga borish endi oson, sizni uyaltirib qo'ymaydi. Tanlov uchun rahmat.